Qara, qidirgin. Ertalabdan beri qidirib yuribman, baraka topkur. Jonliroq qidirasanmi o'zi yo'qmi? Chilonzor bormi, Yunusobodmi, Yakkasaroymi? Et putini chiqarib tasha shaharni. Adasi, balki xabar berarmiz a? Yo'q. Voy. Voy, o'g'lingiz qilyapti. Ola qoling, adasi, javob bera qoling. Voy, nimaga bosib qo'yasiz? Kerak emas. Bosib qo'yyaptilar telefon qilsam, tushunyapsanmi? Kutamiz. Ey, baraka topkurlar. Yosh bola emassizlar-ku. Nima qiluv bu, nima qiluv? Bir og'iz xabar berib qo'ysanglar bo'ladi-yu, to'g'rimi? Ey, qidirmagan joyim qolmadi. Telefonni nimaga chiqargan? Telefonni ko'tarib bir og'iz o'g'lim, mamlakat joyidamiz desangiz bo'ladi-ku. Nimaga ko'tarmaysiz? Mana shu telefonni javob berish uchun chiqargan. Sizlarni qidirib topaman deb butun shaharni oyoqqa turg'izdim. Shuni bilasizmi? Oy. Oyi? Adasi, Ata! Nima deding? Butun shaharni oyoqqa turg'izdim dedingmi? Butun shaharni oyoqqa turg'izdim. Shunday vaqt keladiki, butun dunyoni ag'dar to'ntar qilsang ham bizlarni topolmaysan. Bu senga